Hozirda tushunarsiz ob-havolarda kurtka, shuba nima kiyishni bilmayapsizlar. И o'shanga mos zo'r ko'ylak ham qidiryapsizlar. Bilasizlar, endi ko'p ko'ylaklarni zo'rlari narxlari baland narxda bo'ladi. Hozir man sizlarga narxlari emas, sifati baland, а так hamyonbop bo'lgan ko'ylak ko'rsatib o'taman. Fasoni juda zo'r uslubda ishlangan. Qaranglar, teg qismlari kenggina variantimiz, oldi qismlari скромный variantda ishlangan, qo'llari ham uzungina variantda и manjetli fasoni qaranglar, qanaqangi chiroyli turadi. Mazza qilib kiyaverasizlar. Matolari angorka matosi, issiqqina, yumshoqqina, yengilgina matolar. Bularni ko'ringlar, ranglari bilan olib qo'yamiz. Fasoni juda chiroyli uslubda. Qaranglar, mana bunaqa расцветка si. Yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Oldi qismlari скромный, mana shunaqa toshli variantda ishlangan. Xohlovchilar uchun mana bunaqa ochiqroq rangidan ham olib kelganmiz. Aytganimdek, teglari kenggina variantimiz. Kiyganda ham mazza qilib kiyaverasizlar. Egnimga kiyib olgan коричневый dan ham bor. Qaranglar, qanaqangi chiroyli turadi. Mazza qilib kiyishga mo'ljallangan. Bularning razmerlari 50 razmerdan boshlanadi 60 razmergacha. Narxlari 250 ming so'mdan. 12 ta viloyatga доставка xizmati mavjud. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz. Kiyaverasizlar. Eng zo'rlari eng zo'rlar uchun.